Hurmatli hamkasblar, matbuot anjumanimizning ikkinchi qismini boshlaymiz. Matbuot anjumanimizning ikkinchi qismida jamoamiz bosh murabbiyi Ro'zalbek ishtirok etmoqda. Ro'zalbek aka, bu haqida. Xayrli kech hammaga. Muxlislarni xursand qilishni juda ham xohlagan edik. Bunga erishdik. O'sha uchun barcha muxlislarimizni bugungi g'alaba bilan tabriklaymiz. Yigitlar katta mehnat qilishdi bugungi g'alaba uchun, chunki raqibimiz haqiqatda juda ham jiddiy edi. O'yinda biz to'g'risi Paxtakor jamoasini bugun 5-4-1 sxemasida o'ynashini kutmagan edik, lekin shunga qaramasdan raqib himoyachilarini yorib o'tishga harakat qildik. Birinchi bo'limda deyarli ko'p moment bo'lmadi-yu, bitta zafardikini olmasak. Ikkinchi bo'limda gol urganimizdan keyin biz natijani ushlash uchun, bugungi 3 ochkoni saqlab qolish uchun harakat qildik. Va bunga erishdik. Sadiz avvalo g'alaba bilan tabriklaymiz, xursand bo'ldik. Rahmat. Lekin umuman nasabni yorqin hujumkor o'yinga o'rganib qolganimizda, ayniqsa mana shunday paxtakor, lekin bugun o'sha narsani o'yinda ko'rmadik. Bu mavsum shu o'yinga tanlangan taktikami yo tanaffusdan keyingi birinchi o'yin uchun shunday bo'ldi? Ko'p narsalar bugungi o'yinga ta'sir qildi. Birinchidan, albatta o'yin amaliyoti kam bo'lgani uchun o'rtada ancha tanaffus bo'ldi. Bu narsa o'yinda ko'rinadi. Bu narsa chunki sifat qayerdadir, o'sha texnik, taktik xatolar bo'lib turadi. Ikkinchidan, biz yana bir bor qaytarib aytayapman, ko'p jamoalar bizga kelganda himoyaviy taktikani tanlaganda bizga kam o'sha bo'sh zonalar beryapti. Bu ancha hujumdagi vazifamizni og'ir qilyapti. Bugun ham Paxtakor jamoasi bunday harakat qilganini chunki biz kutmagan edik. Albatta, o'yin davomida buni o'zgartirishga harakat qildik. O'sha Paxtakor himoyachilarini orqa chizig'iga ko'proq tashlashimiz kerak edi. Ba'zida raqib jamoasini bu tanlagan taktikalari bizni o'z o'yinimizni ko'rsatishga sal imkoni bo'lmagandir. Lekin bunaqa o'yinlarda menimcha natija birinchi o'rinda turadi, chunki bugungi g'alaba juda ham muhim edi. O'zi bu yilgi chempionatimizni oldin ham aytib o'tgandik, har bir o'yin faqat g'alaba uchun o'yin bo'lyapti, barcha o'yinlar qiyin o'tyapti. Shunga qaramasdan bugungi g'alaba uchun juda ham xursandmiz va barchani tabriklaymiz yana bir bor. Albatta, boshqa jamoalar ham bizni o'rganadi, o'yinimizga e'tibor qilishadi. O'sha uchun biz bilan ko'p jamoalar ochiq futbol o'ynashni istashmaydi. Albatta, Paxtakor jamoasini hali ham hisobdan chiqarib bo'lmaydi, chunki bu tarkibida juda kuchli o'yinchilar bor. Hozirgi olgan o'yinchilari ham jamoani kuchaytira oladi. O'sha uchun hali o'yinlar juda ham ko'p. Kurash mavsum oxirigacha davom etadi deb o'ylayman. Lekin bugungi g'alabamiz albatta bu juda ham muhim edi. Balki o'sha 6 ochkalik o'yinga ham yaqin bo'lgandir. O'sha uchun natija uchun o'ynaganimiz ham bugun g'alaba qozonganimiz ham bu ancha yoqimli, barcha kerakli bo'ldi deb o'ylayman. Odatda murabbiylar yangi kelib qo'shilgan futbolchilarni jamoaga singib ketmagan, qo'nib ketmaganligini sabab ko'rsatishadi. Birinchi o'yinga ko'p tavakkal qilishmaydi, ya'ni qo'shilgan. Bugun lekin jamoaga kelib qo'shilgan futbolchilar aksariyati maydonda harakat qildi. Ularni harakati haqida. Biz bugun bemalol Cholovichga imkoniyat berdik o'yinni boshidan. Chunki Stefan to'liq o'sha jamoasi bilan o'sha yig'inlarni o'tgan edi. Ularda bizga kelishdan oldin ikkita tur o'tib bo'lgan edi. Uni jismoniy holati, o'sha o'yin amaliyoti borligi uchun uni tarkibimizga bugungi o'yinga bemalol qo'sha oldik. Valentin masalasida ozgina bu yerda pauza qilganimiz, chunki u hali jismoniy holati o'ziga kelgan yo'q, chunki o'z jamoasidan sal o'yinlarga kam qatnashganligi uchun faqat terma jamoada ikkita o'yin o'ynadi. Oxirgi ikki oyda o'ylasak, ikkita o'yin o'ynagan. O'sha uchun uni holati hali uncha yaxshi emas. Jamoaga taklif qildik ularni o'sha pozitsiya bo'yicha.
raqobat bo'lish uchun. Menimcha bu faqat ularga emas, balki boshqa o'yinchilarga ham ta'sir qiladi. Hali o'yinlarimiz juda ham ko'p, bilasizlar, sizlar bilan birga Liga chempionatida o'ynaymiz. Bu yo'llarda ham o'yinchilarimiz juda ko'p kerak bo'ladi. Mashg'ulotlarga kirishdi, lekin to'liq tiklanmagan jarohatidan, o'sha uchun bugungi o'yinga qaytmadan kiritmadi. Yundan tashqari Muhammadiyev oxirgi o'yinda yengil jarohat olgani uchun bugun o'yinga javob qilmadik. Bunga sabab shu. Muhammadiyev bilan Cholovichni ba'zi bir mashg'ulotlarda o'sha o'yinlarda ikkalasini bir-biri bilan bog'liqligi juda yaxshi bo'layotdi, lekin bugun Muhammadiyev o'yinga qatnasha olmadi. O'zi bilan ba'zida hazillashib turamiz, senga ish beramiz yoki seleksioner qilib olamiz deb. Bundan o'zi ham xursand bo'ladi. Markoni u o'yinida pasayish bo'lgani, endi hammamiz ko'rib turibmiz, bu jarohatdan keyin bu narsa bo'ldi. O'sha o'tgan yilgi jarohati bo'ldi-da, endi 35 yoshli yigitga u jarohat baribir ta'sir qiladi. O'sha uchun ozgina vaznda farq bo'lgandir. Lekin shunga qaramasdan bolalarni o'sha ruhiy tarafdan tayyorlashda yoki qayerdadir kerakli joyda qo'yib olib, undan foydalanamiz. Shtabimizga qo'shish haqida ham ba'zida hazillashib turamiz, chunki uni har tarafdan mentaliteti o'sha shtabimizga qo'shishga sabab bo'lishi mumkin. Chunki uni tushunchasi, yigitlar bilan muomalasi, ikkita uchta tilni yaxshi bilishi, bu uchun balki bu yaxshi savol bo'ldi, buni kelajakda albatta o'ylab ko'ramiz. Rahmat. Seleksioner ham bizda yo'q-ku seleksioner ba'zan. Ko'p o'yinchilarni o'sha Serbiyadan yoki boshqa taraflardan olib kelamiz. Bular ham kerak bo'ladi. Bu yaxshi masala ko'tardik, hozir buni albatta o'ylab ko'ramiz. Vaqtimiz kamligi uchun biz tiklanishga ko'proq e'tibor qaratdik. Chunki biz birinchi davrani tugatganimizdan keyin bor yo'g'i bir haftaganidan berdik. O'sha paytda jismoniy holati yomon emas edi. O'shani saqlab turishimiz kerak edi yoki tiklanishga ozgina e'tibor qaratishimiz kerak edi. O'sha uchun vaqt kam bo'lsa, ba'zida ko'proq yuklamani berib yuborsangiz, ma'muriyatga kerakli o'yinlarda sal og'ir harakat qilib qolishi mumkin. O'sha uchun buni chuqurroq o'yladik, ko'proq yigitlarni tiklashimiz kerak. Tiklashimiz kerak. O'sha uchun mana shu narsaga ko'proq e'tibor qaratdik. Lekin o'yinlar o'sha o'yinlar orqali jismoniy holatimizni yaxshilab borishimiz kerak bo'ladi. Bu juda ham muhim narsada. Hozir endi o'yindan tashqariga chiqib ketdik-ku, lekin bu narsalarga e'tibor qaratishimiz kerak. O'sha uchun ikkita tarkibimiz bor, ba'zida o'sha rotatsiya qilishimizga bu imkoniyat borligi uchun bizga yengillik beradi. O'sha uchun o'yinlar orqali o'sha jismoniy holatini ham yaxshilab borishimiz kerak. O'rtada baribir ko'rdinglar, ko'ryapsizlar o'zlaringiz ham, agar o'yin praktikasi, amaliyoti kam bo'lsa, tushuncha qayerdadir bog'liqliklar yo'qolib qoladi. Bu ham bu narsa ham ko'rinadi. Qayta bugungi o'yin raqibimiz oddiy emas edi. Bu qiyin bo'lishini hammamiz tushunishimiz kerak edi. Paxtakor jamoasini biz hozir ko'rmasdan o'tib keta olmaymiz. Bu jamoa bu oxirgacha kurashadigan jamoa. Bu yerda juda talantli yigitlar bor. Jamoa ham men sanab chiqdim kecha 26 tagacha o'yinchi bor. Hozir olgan o'yinchilarni ham ko'ryapsizlar. O'sha uchun bu jiddiy jamoa, bu hali o'z o'yinini topadi, bu yana ham yaxshiroq o'ynaydi.
O'sha uchun bugun natija bo'lgani biz uchun menimcha yaxshi bo'ldi. Final bo'lgan momentda ko'pchilik ikkilanib qoldi, misol uchun. Hech kimga o'yin oldi ham, o'sha vaziyatda ham hech kimga ko'rsatma bermadim, Santi Pasan. Vaziyatdan kelib o'ziga ishonchi bilan o'zi oldi, buni yaxshi amalga oshirdi. Jurnalistlar oldindan men bir narsa demayman, dekabrgacha imkoniyatimiz bor, biz kurashishimiz kerak oxirigacha. Rahmat. Xo'p, salom.